Bu hayot biz uchun nima odamlar? Sinovmi, jumboqmi yoki bir o'yin? Bilmoqqa qanchalar intilsang, agar yashamoq shunchalar tuyular qiyin. Bu dunyo biz uchun nima odamlar? Zo'rlar bo'lib olgan kurash maydonmi? Nohaq otasidan ranjir o'g'illar, onalar qiziga qarab hayronmi? Bu nafas biz uchun nima odamlar? Demak biz borliqning bir bo'lagimiz. Bizga ne samardir g'animat damlar, osmonni yoritsin tilaklarimiz. Bu yurak biz uchun nima odamlar? Har lahza bo'lingay ming bir bo'lakka, uning xonishin tinglasak agar, ruhimiz uchadi qushdek falakka. Bu yoshlik biz uchun nima odamlar? Kim ham bosa olgay yurak taftini, yuzimizga ajin tushsa ham agar, yana sog'inamiz uning atrini. Muhabbat biz uchun nima odamlar? Ming yillab kutamiz visol onini. Buni ishq o'tida kuyganlar bilar, sevgidan yaratmish inson jonini. Go'zallik biz uchun nima odamlar? Kim ham ayta olgay oshiqlik sirin? Goho sarob misol turar jilvagar, shuncha ko'p anglaysan tushungan sarin. Bu umr biz uchun nima odamlar? Bu yillar, bu kunlar, soat daqiqa, qancha yoqib qancha yoqdik shamlar, kimlar bizni eslar, kimlar unutar? Bu ko'ngil biz uchun nima odamlar? Ne uchun chalinar dil torlarimiz? Kimnidir ko'ziga tushurgay namlar, bilmayin yetkazgan ozorlarimiz. Bu yillar biz uchun nima odamlar? Olg'a yursang ortga qaytish ham bordir, unga qaraganda o'ylang har safar, bu hayot yo'llari juda ham tordir. Bu taqdir biz uchun nima odamlar? Xudo yorug' qilsin peshonangizni, o'ksimang ustma-ust tushsa ham g'amlar, doimo pok tuting iymoningizni. Tiriklik biz uchun nima odamlar? Aziz saqlamoqmi do'stlar nomini? Yaxshilik yo'lida bog'lasak kamar, o'shanda sezgaymiz hayot totini.